Bahram manam pul bermän gaçyp gitdi galdyň. Hawa. Mana sen maňa bergidar. Bir maňa-da näçe bir adama bergidaryň bar bermeli puluň. Sen öleňde soň jenazaňy kim okar seniň? Ha? Ýöne bir aýt. Oraza aýynda mana saňa jenaza okalarmykan? O dünýä barandan soň o dünýäde nädip üzjek? O dünýäde näme boljak? Bahram şolaram bir göz öňünde tutyp, bizem men ola bir adamyň ryskyny iýseň mende näçe çaga bar? Sen bilmeýäň, olaryňam rysky şonda. Bir meniň ýa bir onuň hakyny iýdim diýýäňde, onuň çagalarynyňam rysky bar. Olary nädip üzjek? Salowmaleýkim, mana Harazmbek akamiz kelipdi. Qanday bo'lyapti, Harazmbek aka? Juda zo'r bo'lyapti. Dim yomonmi, dim zo'r? Zo'r, dim zo'r bo'lyapti. Issiq. Issiq. Xorazmlik akalarimiz, ukalarimiz, birodarlarimizga nima deb qolasiz? Shu sog' salomat bo'ling hammangiz, kelib turinglar. Zo'r narsa ekan bu yer. Massaj ham bor ichida, hammasi. Hijama, Hijama, urolog bor. Urolog bor, stomatolog bor ekan. Ha, Hammasi bor ekan bu yerda. Hammasi. Kotelniy metroda. Metro Kotelnikda. Yaxshi ekan, отношения lar yaxshi. Ha, Xorazmliklar Alloh taolam hech qachon kasal bo'lmasin. Iloyim, Hech qachon bizning yonimizga xursandchilikda kelsin. iloyim, iloyim. Buni akani mana hijama qildik boshkadan chiqqandan keyin. Aka, holatlar qanday bo'lyapti? Ощущение. Yaxshi, yaxshi. Zo'r, a? Zo'r. Yana probniy zuluk deydimi sizlarda? Bizda shuluk deydi. Ko'plar zuluk deydi. Ikkita probniy zuluk qo'yib qo'ydik. Ha, unisini ham ko'ramiz inshaalloh. Kelaverasiz, zo'r ekan. Xorazmlik birodarlarimiz kelaversin, ha. O'zi Xorazmlik, O'zbekiston kelaversa emas. Mana, Zo'r ekan. mana akamizni qonlari Arzon chiqyapti. ham ekan, arzon. Arzon inshaalloh. Tekin narx, tekin. Ana, kelaveringizlar inshaalloh, biz sizlarni xursandchilikda kutib qolamiz. Kelavering, bemalol. Assalomu alaykum, aka ukalar, ag'ayin jamoalar, aka ukalar. Mana men bugun bir birodarimizni kuzatgan ekan. Bu birodarlarimiz Turkmanistondan bo'ladi. Turkmanistondan bo'ladiki, mana shu bir hafta, 2 hafta bo'ldi, aka, keyin bir video qilib chiqaraylik degan uchun mana keldim. Mana shu стройка da ishlaydi ekan bular ham. Endi bular bilasizlarki, 3 oyga vizalatda kelib jashinib ishlab yuradi. Ha, Alloh rozi bo'lsin, shu halol mehnat ila mana shu yerda halol mehnat qilib yuribdi. Harom emas. Lekin bu akalarimizni kidat qilgan Shartuz Qabadyan mana shu Teshiktash degan yer ekan. Qayer bo'lsa, shu Teshiktoshdan ekan. Shartuzda Teshiktashmi, Qabadyanda Teshiktashmi, shu qayerda bo'lsa ham shu Teshiktoshdan ekan. Ular ham turkman ekan. Endi turkman ham, mana misol uchun men bular turkman bo'lsa, men laqayman misol. Hammamiz ham bir musulmonmiz. Hammamiz ham bir Allohning nazdida birmiz. Ertan o'lgandan keyin sen turkmansan, sen laqaysan, sen olsan deb turib aloqa qilmaydi. Bitta. Ibrohim kimning millating kim desa, Ibrohim Halilulloh deymiz. To'g'rimi? Dining nima desa, islom deymiz. Kitobing nima desa, Qur'on deymiz. Bahrom ekan ating. Ha, Bahromjon, qaytib sen jon berasan. Mana bu bolalarni kiratib turib, bularning oilalari bor, balasi bor, chaqasi bor. Shu yoqda o'zining jonini xatarga qo'yib turib, shu deport qilmasa, shu jashinib ishlab yuribdi shular. Lekin sen 2,5 ming kvadrat kamida bir дом da mana shu fasadi 2,5 ming kvadrat chiqami? Men bilmayman. Shu 1200 rubldan 2,5 ming kvadratni, aka ukalar, o'zlaringiz uringizlar, uchta дом da 16 kishi ishlagan ekan. Uchta дом ning pulini olib turib, shunday qochib ketgan ekan. E sen o'ylag'in, ey, ertaga o'lganingda kim sening janozangni o'qiydi? Kim? Qaysi molla o'qiydi? Sening janozangni o'qiydigan molla bormi? Birontadan qarzdor bo'lsa, tabutingdan ushlasa, hech kim o'qimaydi. Ha, ko'ta, ko'ting qichidimi? Yana ko'ting qichib turib, yana bir ikkovni kilat qilib yurasanda. Agar ko'ting qichigan bo'lsa, aytgin. Ya bol jeging keldimi? Sen bitmagin axir, bularni pulini bergin axir. Sen ham turkmansan, bu ham turkman. Turkmanlarga kilat qilib yuribdi axir. Assalomu alaykum. Bizlar mana Mariupol shahrida ishladik. Fasad ishini ishladik. Bizlar oltovlon bo'lib ishladik. 2,5 müň kvadrat fasad işledik. Şondan üç dom bardy. Her kaýsyndan bäş oglandan. Olaryňam olardam 2,5 müň kvadrat, 2,5 müň kvadrat. Ol oglanlardanam 2,5 müň kvadrat. Jemi bir 7000 kvadrat Puldy bermey 7,5 müň ketdi. kvadrat işiň puluny bermän aldap işi gutarandan soň gaçyp gidip galdy. Kvadraty kançadan degen? Kvadraty 1200-den. 1200 rublden. 1200 rubldan. Sizler 6 kişi, 6 kişi Hawa. bir domda işlediňizler. Bir domda işledik. Tamam kyldyňyzlar. Tamam etdik. Anavla başga birgede 6 domda 6 5 kişi bolupdyr, bir domda tamam kyldy. Yana başga 3 domda 3 domda 15 16 kişi tamam kyldyňyzlar. Hemmesini tamam etdik. Gutardyk. Puldy bermedi sizlerge. Bermän gaçyp galdy. Kaçyp etdi. Hawa. O Tajikistan'ın Şahartuz, Kabadyan mı? Kabadyan Şartuzunda. Ha, şu Kabadyan Şahartuz şu Teşiktaş'taki jerden bolan. Olam Türkmen. Olam özümün Türkmen oglan. Türkmen oglan. Ha. A bizlerin nire barmaly yerimiz yok. Polisiýa bar bilmez, içeri şikayet edilmez. Aldı, pulu aldı gitti, kaç gitti. Şondan beri bizi telefona alan yok, göremizem yok, bilemizem yok. Ha. Onu bilmeysem görmeyiz. Yok. O Tajikistan'dan. Tajikistan'dan. Ha. Bahram mana egerde ýagşy öli galaýsaň, seniň jynazaň kim okar? O okajak mollalaram bilmedim bu videony görse okaýama. Men seniň baryp tabutyňy götürüm, men barmarym o ýerlere de öli galagaýsaň hiç mollada seniň jynazaňy okamaýa şonam bil.